Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana, xudo xohlasa, navbatdagi katta inshootimiz ham bitkazdik suvayni. Bu joyimiz eni manaqasiga 50 metr bo'lib, o'sha devordan narigi devordan 50 metr bo'lib, uzunasi 40 metrlik joy bo'ldi, склад bo'ldi bu yer. Pepsi склад iga joy qilib berdik. Firmalarimiz mana taylari shoti kattalik, baquvvatligiga javob, xorilarimiz ham 40 ga 60 bo'lgan, стойка larimiz ham 40 ga 40, ko'rib turganlardek. Orasi, bitta перелёт imiz orasi 12,5 metrdan, to'rtta перелёт bo'lyapti hozir. Xizmatlar O'zbekiston bo'ylab. Kimda shunaqa katta obyektlar bo'lsa, yopadigan joylar bo'lsa, pastga nomer qoldirib ketamiz, aloqaga chiqaverasizlar. СНГ bo'ylab xizmat ko'rsatamiz. Полный profil elektrotigacha o'zimizdan bo'ladi. Kvadratiga keladigan bo'lsak, 170 mingdan kichkina obyektlarni, bunaqa inshootlar 300 mingga to'g'ri kvadrati qilib beramiz. Orasini 1,20 dan qo'yib berganmiz bu yerdikini. Tunuka yopish holatiga tayyor. Qiziqadigan bo'lsa, qiziqqan akalarimizga pastga nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammanglarga rahmat, sog' bo'linglar.